do'stlar bu videomizda tekstlar bilan ishlaymiz qanday teglar mavjud ular bilan qanday ishlash mumkin shular haqida qisqacha gaplashib şey o'tamiz bu darsimizdan fayllarni ketma ketlikda nomlab borishni tavsiya qilaman sababi badi tegi ichiga o'tdik va shu yerda faol kod yozib boramiz shu sababli keyinchalik bu fayllarni yuklab sizlar tortib oladigan bo'sana sizlarga tushunarli çün, bo'lishi uchun ketma ketlikda bo'lishi uchun aynan shu nomda nomlash kerak bo'ladi lesson bir deb hisoblaymiz bu darsimizni e'tibor bersanglar brauzerda xatolik yuz berdi faylni topa ol, olmayapti sababi biz uni lesson bir nomiga o'zgartirdik mana faylga bo'lgan manzilni ko'rsatish jarayonida mana indeks faylga ko'rsatilyapti bizda esa lesson bir fayl kelinglar aynan shu faylni ham ochib olamiz brauzerimizda ochib oldik yana endi davom etamiz men bady tegi ichiga h bir tegini ochdim va tekst joyladim heading one aynan h bir tegi asosiy sarlavhalar uchun ishlatiladi va uni bir qancha unga o'xshagan teglar bor aynan h oilasi bu birma bir ko'rib chiqamiz bularni bu H2 tagi H3, h 4 h 5 va h 6 teglardan iborat tushunishga oson H1 dan boshlab H6 gacha mavjud va bularni farqlarini saqlaydigan bo'lsak ko'rishimiz mumkin hajm jihatidan eng yuqorida h bir tagi va eng pastki qismda h olti tagi bular dizayndan kelib chiqib ularni ishlatish mumkin bo'ladi asosiy sarlavhalar uchun h bir tagi va undan keyin pastki qismlarda ketma ketlikda ishlatish mumkin bo'ladi aynan h teglari bilan tanishib chiqdik bular aynan shu oltita tek hisoblanadi keyingi ko'rib chiqadiganimiz bu paragrafdagi va uni tekst bilan to'ldiramiz natijada ko'rishimiz mumkin oddiy paragraf tekstdi taqdim qilindi agar biz paragraf tagini e ochib ichiga duch kelgan so'z bilan to'ldirmoqchi bo'lsak bunaqa vaziyatlar bo'ladi aynan ish jarayonida paragrafdagi qo'yilgan bo'ladi va ichki qismida bizga mazmun jihatidan farqi yo'q qandaydir tekst bilan to'ldirish kerak bo'ladi shu paytda ana o'sha aytib o'tgan o'tgan darsda tanishgan emmet plagini yordamiga keladi biz lorem so'zini yozgan holatda kerakli so'zlar uzunligini beramiz misol bu yigirmata so'zdan iborat bo'lishi mumkin va enter tugmani bosadigan bo'lsak ko'rishimiz mumkin bizga aynan yigirmata so'zdan iborat so'z tekst taqdim qilindi bu juda judayam qulay ish jarayonini tezlashtiradi endi saqlaydigan bo'lsak mana paragraf tagimiz ochildi yana bitta paragraf tagini ochamiz va lorem o'tizta so'zdan iborat bo'lsin va saqlashimiz mumkin ko'rib turganinglardek yana bitta paragraf tagiga erishdik ana endi farqini ko'rayotgan bo'lsanglar paragraf taglari yangi qatordan boshlanadi mana alohida alohida joy egallaydi bu paragrafdagini oddiy tekstdan farqi agar biz oddiy tekst yozadigan bo'lsak mana yani birinchi tekstimiz va pastki qatordan men yana o'ttizta so'zli tekst qo'shaman va saqlayman ana yani endi ko'rsanglar birinchi tekstimiz va ikkinchi tekstimiz e, yangi qator emas bir qatordan ketma ketlikda joylashib oldi paragrafdagilar esa birinchisi alohida joy egalladi ikkinchisi o'zi uchun alohida joy egalladi aynan farqi shunda buning e, sababi aynan inliyn elementlar va blok elementlar bu mavzuni keyingi darslarimizda tushuntirib o'taman bugungi esa shuni tushunib olishimiz yetarli ana endi keyingi ko'rib chiqadigan narsamiz ishchi oynasini yopib olaman yaxshiroq ko'rinishi uchun kodimiz keyin ko'rib chiqadigan narsamiz agar biz so'z ichida tekst ichida bir qancha so'zlarni kattaroq hajmda ajralib turishni yani, xohlasak strong tegi yordamga keladi tegni ochib bizga kerakli so'zlarni shu teg orasiga olamiz va saqlaymiz ana endi ko'rsanglar ikkita so'zimiz kattaroq hajmi jihatdan ozgina katta va ko'zga tashlanadigan bo'lib ajralib turdi mana natijaga erishdik aynan strong tagi shunday vazifani bajaradi ana endi keyingi ko'rib chiqadigan tegimiz kelinglar yana ikkita so'zni ajratib olamiz va tagimizni ochib uni ichki qismiga tekstlarni joylaymiz va saqlaymiz ana endi e'tibor bersanglar mana bu joyda belgilagan ikkita so'zimiz o'ng tomonga qiyaxon holatda joylashib oldi aynan yem tagini vazifasi shu hisoblanadi a biz bu tagni strong tegni ichida ham foydalanishimiz mumkin uni ochgan holatda tekstimizni joylaymiz va natijaga erishamiz faqat bu joyda bitta narsaga e'tibor berish kerak faqat ochilish va yopilish qismida tartibga rioya qilish kerak strong tegi ochiladi va undan keyin yem tegi ochiladi yopilish qismi ham ketma ketlikda birinchi yem tegi yopilish qismi va strong tegi shu ketma ketlik bo'lishi kerak mana endi kelinglar yana bitta paragraf tagini ochib uni tekst bilan to'ldirib olamiz va keyingi ko'rib chiqadigan tegimiz bu o'tgan darsda bu tegi bilan tanishganmiz gorizontal <laughs> rul buning vazifasi aynan biz uchun uzun liniya chiziq hosil qilib berish bo'ladi va keyingi ko'rib chiqadigan tegimiz bo'lsa agar <laughs> biz tekst ichida qaysidir matn qaysidir so'zdan keyin yangi qatorga tushmoqchi bo'lsak aynan shu tegdan foydalanamiz bu braktagi bu teg bilan ham oldingi darslardan tanishmiz saqlaydigan bo'lsak mana aynan tegi ishlatilgan joyda mana o'sha so'zdan keyin yangi qator hosil bo'ldi aynan tegimiz o'z vazifasini bajaryapti yangi qator tashlayapti do'stlar bu darsimizda h bir va shu oilaga mansub teglar bilan tanishib chiqdik paragrafdagi va uni oddiy tekstdan farqini tushundik va ichki tekstlar ichida fal foydalanadigan strong yem va break horizontal rule shunga o'xshagan teglar bilan tanishib chiqdik tekstlar bilan asosiy ishlanadigan teglar bu aynan shu ko'rib chiqqan teglarimiz amaliyotimiz davomida ham bu teglardan foydalanamiz va yana ham yaxshiroq tushunib olamiz bu darsda menda hozircha shu keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar